Buyuk musavvir qo'li bilan chizilgan jozibali san'at asaridek mana bu uzumzorlarni ko'ryapsizmi? Bu yerni qog'oz, ketmonni mo'yqalam sifatida qo'llagan bulung'urlik bog'bonlarning ijod mahsuli. Tok navdasini respublikamizning barcha viloyatlariga ekib, oltin boshli uzumlar olsa bo'ladi. Ammo hamma joyda yetilgan uzum bulung'urning mayizdek mayiz bo'lavermaydi. Buning uchun Samarqandning yeri, Samarqandning suvi va yana Samarqandning nimalaridir bo'lishi kerak. Aziz muxlislar, diqqatingizni bizga qarating. Nimalarnidir degan savolimizga javobni mutaxassis maslahatidan bilib olamiz. Uzumchilik bo'yicha 2,5 ming gektar uzumzorimiz bor. Asosan uzumchilikda bizda mayizbob, qora kishmish uzum maydonlari. Bu uzum maydonlarida asosan Sogdiana, Sulton va Sirlivoy degan navlar yetishtirilib, mayiz eksportiga qo'yilgan. 2024 yil bahor, 2023 yil kuz oylarida ham 650 gektar yangi uzumzorlar tashkil etildi. Yangi uzumzorlarga ham asosan mayizbob uzumlar ekildi. Mana o'tgan yili Farg'ona tajribasi asosida voyish usulida uzum yetishtirish borib tajriba almashib keldikda, u yoqda dehqonlar bilan, u yoqda qishloq xo'jaligida faoliyat yuritayotgan xodimlar bilan o'zaro tajriba almashib, uzumlarning yangi navlari olib kelib, voyish usulida uzum yetishtirish yo'li qo'yilgan. Bu uzumlar asosan aholini iste'mol uchun bozorlarga hozirgi kunda yetkazib berilyapti. Hozir asosan bizda shu uzumni qora kishmish navidan mayiz yetishtirib eksport qilmoqdada. Aka, mana shu Samarqandning qora kishmishi mayiz bobligi bilan dunyoga mashhur. Mana shu mayiz bob navlarini yetishtirayotgan bog'larning simbog'ozlari qanday taralgani ma'qul bo'ladi sifatli uzum tayyorlash uchun? Shpalarga mana ko'rib turganlaringizdek qismga tortilgan. Qishda uzumni yotqizib ko'mish osonligi, keyin ikkinchi tomoni shpalarga tortilgan uzumni pishish jarayonida rang olishi quyoshga toplanishi bir xilda bo'ladida. Mayizning sifati yuqori bo'ladi. Agarki shpalarga tortilmay yertak usulida bo'lsa, yerga qaragan tomoni yaxshi qoraymaydi, yaxshi pishmay qoladida, quyoshga qaragan tomoni yaxshi rang oladida. Kelajakda undan chiqqan mayiz sifatsiz bo'ladi. Shuning uchun talab darajasiga javob bermaydi. Shuning uchun 100% maydonlar shpalarga tortilib, bugungi kunda shu shpalardan olingan qora kishmish mayizlari chetga eksport qilinyapti. Masalan, uch qoraning mayizi degan bir mayiz butun dunyoga mashhur edi. Endi Samarqandning ham o'sha mana shu qora kishmishining mayizi butun dunyoga mashhur deb qarasak bo'ladimi? Albatta, birinchi navbatda Bulung'ur tumanida yetishtirilayotgan uzumzorlarda yetishtirilayotgan mayizlar, uzumlar eng mazasi jihatdan, shiraligi jihatdan ustunligini asosiy sababi birinchisi yerda tuproqda unumdorligi. Ikkinchisi Zarafshon daryosidan suv ichishi. Uchinchisi Bulung'ur tumaniga ilon o'ti shamoli har doim esib turadi. Uzumga kasallikni ko'p chaqirmaydi. Shu shamolga joyda bilasizlar, uzum juda ham yaxshi rivojlanadi, juda ham hosili yaxshi bo'ladi, ham mazasi yaxshi bo'ladi. Shuni hisobiga sifatli mayiz ishlab chiqariladi. Mayizning sifatli bo'lishiga simbog'ozning ham ta'siri bor deyapsizda. Masalan, tik simbog'oz Farg'onacha voyish uslubida ham qilib tarasa bo'ladimi yoki talab darajasiga yetmay qoladimi bunda? Farg'onacha voyish usulida qora kishmishda ham qilsa bo'ladi. Lekin ishlov berishda asosan ichiga zanjirli traktorlarda ishlov beriladi. Shudgor qilishda. Shudgor qilishda keyin
takdi, kömüp açdı. Qışda bizdə qış azıraq soğuraq keladi. Çünki görəbsizlər, bu ləlimi joylar, ləlimi joylarda özləşdiriş hesabı özümüzdür qılınğan. Qışımız anca salqın həm soğuq keladi. Üzümlərimizi kömməsək soğurup ketadi. Şunun üçün bizge şifaler usulü maqulroq. Yotqizib turgizishgan. Yotqizib kömüp ertaga traktorda kömüşge, ertaga traktorda açışge bizge şu kolayroq. Şifaler usulü kolay. Sizlerde o'sha ata-bobo qo'llagan o'sha qishdan himoya qilish, sovuqdan himoya qilish uslubidagi kömüş usullari uzluksiz davom etib kelayotgan ekanda. O'tgan yil xabarlaringiz bor. Juda ham anomal sovuq qattiq keldi. Uzumlar kömülgen uzumlarga ham zarar yetkazdi. Her yilgidan ko'ra 50%ga hosildorlik o'tgan yil kamayib ketdi. Shuning uchun bu yil ikki barobar oshiqcha qilib ko'mdi. Bu ham hosilni yangi yilning hosilini garovi hisoblanadi. Mana shu ekilgan toklar necha yillik toklar? Eng hosilga to'liq kirgan davri necha yoshdagi toklar to'liq hosilga kiradi aka? Endi o'zim 3-chi yildan boshlab hosil beradi. 5-chi yildan boshlab to'liq hosilga o'tiradi. Bu toklar 5 yildan 8 yilgacha bo'lgan tok uzum maydonlar. Uzum o'zi necha yil umr ko'radi? Qaraydimi, qaramaydimi uzum tokiga? Endi uzumga o'z vaqtida ishlov berib, har yili ko'mib, uni yaxshi agrotexnikasini qilib, vaqtida hamma oziqasini berib tursa, uzumdan uzoq yillar mobaynida hosil olish mumkin. 25 yil, 30 yil foydalangan davrlar ham bo'lgan. O'shandan keyin yangilashga to'g'ri keladimi? Yoki endi olinayotgan hosilga qarab, uzumni kasallikka chidamliligiga qarab sharoit o'zgartirish mumkin. Mana shu tikishim bog'ozga taralganda har yili o'sha asosiy navdadan hosil navdalari yangi navdalar o'sib chiqadi-da. O'sib chiqqan yangi navdalar uzumda boshqa daraxtlarga nisbatan asrab qolish juda qiyin bo'ladi. O'sha ozgina shamolga ham asosiy navdadan ajrab ketadi-da. Qanday usullar bilan foydalanib saqlab qolasizlar mana shu asosiy nozik navdalarni? Hosil shoxda ham, keyin yangi navdani ham to'liq mana simga boylab chiqilgan. Simga boylab chiqiladi himoya vositasida. Simga boylab chiqiladi. To bu kuzgacha boylab ushlab turiladi. Ertaga hosil shiragangandan keyin, hosil pishgandan keyin og'irlik qilib tushib ketmasligi maqsadida ham simga tortib boylab chiqiladi. Tortib boylab chiqiladi. Endi o'zimning hosildaligini oshirish uchun shudug qilinadigan shudugarlar bu yerda necha marta yiliga amalga oshiriladi va qilinayotgan shudugarlar qancha santimetr chuqurlikda yer haydaladi? O'zimda ichiga ishlov berganda tomirlari yaxshi yumshoq tuproqda erkin nafas olib rivojlanishi uchun 30-35 bo'lmasa 40 santimetr chuqurlikda zanjirli traktorlarda ishlov beriladi. Qishda uzumni ichini bir shudugor qilib uzum ko'milgandan keyin qishda chillasida chilla suvi beriladi-da, yaxob deydi. Keyin uzumni ochgandan keyin uzumni ichiga bir yaxshilab ishlov beriladi. Ichi mayinlashtiriladi to gul paytigacha. Gul payti o'tgandan keyin hosilsiz novdalari, keyin hosilga zarar beradigan shoxlari xomtok sulyam deydi. Yo qo'lda ham barglarni yulib chiqadi. Keyin asosan uzum o'zi suvni uncha ko'p xohlamaydigan o'simlik. Buni gul paytida bir suv beriladi, gulob deydi. Keyin uzum pishishdan oldin g'o'rob paytida bir suv beriladi, bu g'o'rob suvi deydi. Qisqacha aytganda bir 3 ta suv bilan, 3 ta suv bilan 4 marta suv bilan uzum pishadi. Demak, o'sha hozirgi suv taqchilligi davrida o'sha uzumzorlar yaratish maqsadga muvofiq. Maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Mana shu hosildorligini oshirish uchun chet ellarda mana shu uzumzorlarni katta transhiya qilib haydab, ildizni qirqib, qirqilgan joydan yangi ildiz navdalar, popuklar paydo bo'lar ekanda. Shu sizlarniki ham shunday chuqur haydaladimi yoki mana maxsus uzumni ichini haydaydigan moslamalar bor. Traktorlarga tirkama sifatida taqiladida. Uzumni ikki yon tomonidan 20-25 santimetr joy qoladi. Uzumni tomir xohlaysizmi yoqmi 1 metr 1.5 metrgacha keladi. Yonga ketadi. Chuqur ildiz ketmaydi, yonga taraladi. Ko'langanda keyin ikki chekasidan boya 40 foydalanganday bo'ladi. Keyin yumshoq razumani porsillagan tuproqqa
Keyin tomir tezroq rivojlanib ketadi. O'sha qirqilgan joydan mayda tomirchalar paydo bo'ladi-da. Har bir uzumning mana oralig'ida ikkita uzum. Bu mana 3 ga 2.5 egilgan, 3 ga 3 egilgan uzumlar. Uzumning agat oralig'ida qishda o'ra kavlanadi-da. Ichiga nur solinadi-da. O'g' otlar. Keyin qishi bilan qor yomg'ir shimi bo'lgandan keyin uni usti yopilib qo'yiladi. Keyin mana yozning issiq saratonning qanchalik issiq kunlarida uzumning tomirlari mahalliy o'g'itdan oziq olib foydalanib yotadi. Demak bu ishlar har yili amalga oshiriladi. Shundagina uzumlarning hosili barakali bo'ladi, sifatli bo'ladi, shirodor bo'ladi. Xuddi shunday. Demak mana sizlarni tumanlaringiz bog'ning qaysi turini ko'proq rivojlantirish kerak degan xulosaga keldingiz. Mevali daraxtlarda har qanday turiga o'sishi, hosil berishiga imkoniyat bor. Asosan bizda uzumni qora kishmish navi yaxshi hosil beradi, yaxshi mayiz beradi. Bog'larda asosan gilos, olma, shaftoli Bulung'ur tumanida yuqori hosil berish imkoniyatiga ega. Biz qiyoslaydigan bo'lsak, Toshkent viloyatining Parkent tumanidagi uzumzorlarda ham xuddi mana shunday muhitni ko'rishimiz mumkin-da. Ko'proq ham o'xshab ketadi. Joylash o'rni ham tog' bag'rida. Lalmi joyligi ham xuddi bir-biriga o'xshar ekan. Qora kishmishlari ham o'ta shirin, lekin ozgina nordonligi bor. Agar Samarqandniki bilan solishtiradigan bo'lsak kishmishini, Samarqandniki o'ta shirin, shiradorroq. U Parkentga nisbatan. Bu iqlim sharoiti boy aytganimdek, tuproq, ham iqlim sharoit, ham boyagi suv. Zarafshon daryosining suvining tarkibi jihatdan yerlarning unumdorligini oshishi, ekinlarning yaxshi rivojlanishi, hosildor bo'lishi hammasi bir-biriga bog'liqda. Shuning uchun boya Parkent bilan solishtiryapsiz. Parkent bilan tuproq iqlimimiz birmuncha to'g'ri keladi, lekin suvimizda farq bo'lishi mumkin. Shuning uchun Samarqandda asosan Bulung'urda yetishtirilgan mevalar, uzumlar shira jihatidan kuchli, balandroq, mazasi jihatidan kuchliroq. Demak, o'sha bog'dorchilikni rivojlantirish borasida ish olib boriladigan bo'lsa, keng ko'lamli mana shunday qora kishmish navlarini ko'proq joylashtirsa maqsadga muvofiq bo'lar ekan, nima deysiz? Bu bo'yicha har yili reja asosida larni yerlarni o'zlashtirish hisobiga uzumzorlarni kengaytirib boryapmiz. Shu yilgi yilda ham 3129 gektar larni yerlarni o'zlashtirish reja qilib olingan. Kuzgi mavsum bilan to'liq uzum ko'chatlari ekiladi. Mana endi bizda O'zbekistonimizda yetishtirilgan meva mahsulotlari jahon bozorlariga chiqyapti-da. Jahon bozorining talabi shuki, tabiiy toza mahsulotlarni qabul qilyapti. Vaholanki o'sha tabiiy tozalik lalmikor joylarda juda yaxshi bo'lishi mumkin-da. Bu lalmi joylarda o'sha iloji yo'q, o'sha ximikatni ishlatish degan o'sha tabiiy muhitning o'zi shakllantiradi. Demak, bu yerda yetishtirilgan mahsulotlar tabiiy tozalikka javob bera oladimi jahon talabida? Albatta, bu lalmi maydonlari, lalmi va yaylov maydonlarini o'zlashtirish hisobiga mahsulot yetishtirilgan mahsulotni sifati jihatdan yaxshi bo'lishiga asosiy sabab o'sha o'zlashtirilgan yer yangi yer. Yangi tuproq. O'sha o'zlashtirish hisobiga u yerdan olinadigan hosilni sifati yuqori bo'lishining eng asosiy sabablaridan biri. Bilasiz, har doim tog'li, lalimi, qir, adirliklarda, lalim maydonlarda shamolgay. Keyin havosi toza. Keyin eng asosiysi tuprog'i yangi tuproq, mahsulotlar sifatli yetishtiriladi. Zaharli ximikatlarni unchalik sepishga hojat qolmaydi. Qolaversa, masalan, ko'proq ximikatlar suv orqali qo'shib beriladi-da. Demak, bu yerda o'sha suv ham ko'p sug'orilmaydi. O'sha tabiiy qor va yomg'ir suvlari bilan to'yinib oladi, shu natijasi yetishadi. Demak, bu yerlarga uzumzorlarni ko'paytirish kerak ekan. Shunday. Har bir hududda o'zining iqlim sharoitidan kelib chiqib joylashtirish kerak, ilmiy asoslangan holda navlarni joylashtirgan afzalroq.
mesela yukarıdan buyruk bu amma buyruk işte şuna o da ekinler. Ben çetelden şuna kırıp geldi şunu ekinler de çetelge köpürek kızık yapız da. O halen ki çetelge nispeten bizim özümüzü çekke çekkelerde mahalli saklanıp koyan bizge namalım bugün bir altın növlerimizin var da. Şu növlerde hem saklap kalış burası da. Ve o şimdi amma buyruk işte iş başlayan etken de bizde bana şimdi növler saklanıp koyan şularda ikisimiz gerek. Ondan hem kore bizge fayda köp kertirat diken fikirlerde bir mevayet alasızlar mı? O'zini iqlim sharoitidan kelib chiqib hosildor ekinlarni ekish, hosildor navlarni ekishga ruxsat berilgan. Har bir hududning tuproq sharoiti, iqlim sharoitidan ilmiy asoslangan taklif kiritilsa, uni ham inobatga olinadi. Muhtaram yurtdoshlar, hozir biz aytmoqchi bo'lgan narsalarni mutaxassislar va keksa avlod vakillari juda yaxshi eslashadi. Ya'ni, uch qoraning mayizi deb nomlanuvchi Samarqandda yetishtiriladigan mayiz o'z davrig'i bilan dunyoning narigi burchaklarigacha ham yetib borgan. Sifat va samaradorligi tengsiz bo'lganligi uchun hatto bu ne'mat kosmonavtlarning taomnomasiga ham kiritilgan. Beg'ubor osmonimiz darpardasidan sizib o'tayotgan quyoshning foydali nurlari, lalmikor yerimizga barqut bulutlardan yog'ayotgan obrahmat yomg'irlari bor ekan, barcha bog'bonlar bir yoqadan bosh chiqarib uzumzorlarni kengaytiraylik. Kelajakda bu bog'lar ikkala dunyoyimizni ham yoritmasidir.